Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, siz yana har doimgidek YouTube'dagi Sardorbek Uz kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun ajoyib hamma uchun foydali video rolik bo'ladi. Bizni video roligimizni bitta like, bitta chiroyli kommentariya bilan poddeshka qilishni unutmang. Bugun do'stlar, anchadan beri so'rab, kommentariyalarda ko'plar so'rab, izohlarga sabab bo'ldi. Samarqand viloyatidan sotiladigan traktor, MTZ, TTZ, T28, xullas barcha turdagi traktorlarni narxlarini bir chiqaring, bir ko'raylik deyishdi akalarimiz kommentariyada. Albatta, endi baribir bunday qarasak-ki, bizni videolarimizda layklar soni, kommentariyalar soni boshqa kanallarga nisbatan juda ham kam. Shuning uchun layk, kommentariya bilan qo'llab-quvvatlang. Qayerdagi bir g'ibat videorolarga layk, kommentariya yozmasdan bizni videorolarimizni poddeshka qiling, albatta. Biz ham o'zgina ko'tarilaylik. Do'stlar, ko'p gapirmayman. Samarqand viloyatidan sotiladigan traktor narxlarini ko'ramiz. Qani ketdik, laykni ayamang. Do'stlar, bittagina laykni bosib, kommentariyada bitta izohlarda bizga omadni tilab videoni boshlagan har bir kanalimiz a'zosiga alohida rahmatni aytaman. Birinchi sotiladigan T28 bilan tanishtirib o'taman. T28 yili 1989-yilda ishlab chiqarilgan nahadu holatda deyilibdi. Hozirda Samarqand shahrida ekan, siroshni pul zarurligi uchun sotiladi. Holatda sostansiyasiga ko'rib baho berishingiz mumkin. Yurib turibdi, eng muhim ushbu traktor olib ishlatishingiz mumkin. Albatta, anchagina eski texnika, lekin haqiqiy traktorchilar buni to'xtatmasdan haydaydi. Xo'p, narxi egalari tomonidan 8 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, narxlar yana kelishtirib beriladi, kami bor. Realni oladigan xaridorlar bo'lsa, marhamat, mana ekraningizning chap tomonida traktorni egalarining telefon raqami qo'ng'iroq qilib savdolashib ko'rishingiz mumkin. Marhamat, do'stlar. Davom etamiz. Navbatdagi sotiladigan Belarus MTZ 80 ni ko'rsatib o'tamiz. Siz ko'rib turibsiz, sostayani holati yaxshi traktorda, balonlarning ham holati yaxshi ekan. Ishlab chiqarilgan yili 1990-yilda ishlab chiqarilgan ekan, hozirda Samarqand viloyati Jomboy tumanida. Holati zo'r, kalitda bir kalitda yonadi deyilibdi. Puligi bor ekan, ancha puligi ham qo'shib sotib yuboriladi, qo'shib beriladi. Dokumentlari bor, dokumentlari problem bo'lmaydi deyilibdi. Xullas, ajoyib sostaynadagi traktor, ko'rib baho berishingiz mumkin. Narxi egalari tomonidan puliklari bilan birgalikda 55 million so'm deb aytilmoqda. Do'stlar, albatta, ajoyib narx, ajoyib traktor. Qiziqadiganlar bo'lsa, marhamat, ekrandagi nomerlar orqali egalari bilan bog'laning, savdolashib, barcha qo'shimcha ma'lumotlarni olib, ma'qul kelsa sotib oling. Marhamat, do'stlar. Davom etamiz, do'stlar. Siz ko'rib turgan ajoyib o'sha suv tashiydigan avtosisterna deymizmi, xullas. Ko'plar kommentariyada so'ragandi, mana shunday traktorga tirkama qilib suv tashiydigan texnikani chiqaring, narxini deb. Albatta, biz ancha qidirdik, buni topdik. Ko'rishingiz mumkin, holati, balonlarning holati yaxshi, xullas. Shunday olasiz, faqatgina ishni boshlaysiz. Bitta traktoringiz bo'lsa bo'ldi. Xo'p, narxi yozilmagan, srochni sotilmoqda. Narxlar kelishda beriladi. Realni oladiganlar faqat qurg'idan quruq qo'ng'iroq qilmang. Realni oladigan xaridorlar bo'lsa, ekrandagi nomerlar orqali akamiz bilan bog'laring. Srochni sotiladi. Marhamat, narxlari kelishtirib beriladi. Ekranda nomerlar, aloqaga chiqishingiz mumkin. Do'stlar, davom etamiz. Navbatdagi sotiladigan T28 ni ko'rsatib o'taman. Yili 1974-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Holatini ko'rib o'zingiz traktorga baho berishingiz mumkin. Hozirda Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida ushbu traktorga ko'rib o'zingiz baho berishingiz mumkin. Yaxshi holatda, balonlarning ham holati yangi. Faqat olib ishlatish kerak. Ko'rib baho berishingiz mumkin. Ushbu traktor tirkamasi bilan birgalikda sotiladi. Xo'p, holatiga baho berasiz. Narxi ikkalasi birgalikda o'sha telishka, ya'ni tirkamasi bilan birgalikda 15 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, yana realni oladigan bo'lsa bo'lsa, narxlari kelishtirib beriladi. Marhamat, do'stlar, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing, savdolashib sotib oling. Marhamat. Belarus MTZ 80 so'raganlar uchun, do'stlar, navbatdagi sotiladigan MTZ Belarus 80 ishlab chiqarilgan yili 1984-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Ushbu traktor hozirda Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida. Traktorni holati zo'r, rulla gidravlika, balonlarning holati zo'r, faqat olib ishlatish kerak, ortiqcha pul rasodi yo'q debdi. Motor korobkasida xarajati yo'q, hamma joyi ko'rib chiqilgan, faqat olib ishlatasiz. Ushbu traktorning narxi egalari tomonidan 50 million so'm kam bor deb aytilmoqda. Albatta, narxlarni kelishtirsa bo'ladi, faqat realni oladigan xaridor kerak. Do'stlar, qiziqadiganlar uchun traktorni egalarining nomeri ekranda, aloqaga chiqib savdolashib ko'rishingiz mumkin. Marhamat.
Davom etamiz do'stlar, videomizga bitta like, bitta chiroyli kommentariya bilan poddirishga qilib qo'llab-quvvatlashni unutmang. Navbatdagi sotiladigan Belarus 26-21 markali traktor. Holatini ko'rib turibsiz, yil 1983-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Hozirda Samarqand shahrida bu, o'sha yumuzli traktor desa ham bo'ladi. Holatini ko'rib turibsiz, qolgan qo'shimcha ma'lumotlari ekrandagi telefon raqamlari orqali olishingiz mumkin. Hozir shu turishda narxi 35 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, yana reallardagi xaridorlar bo'lsa, narxlari kelishtirib beriladi. Xullas, kamib borib beriladi. Marhamat do'stlar, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing, savdolashib sotib olishingiz mumkin. Marhamat. Davom etamiz do'stlar, navbatdagi sotiladigan traktorni ko'rib o'tamiz. Holat asoslanasi ko'rib turibsiz, ajoyib traktor, yili 2014-yilda ishlab chiqarilgan ekan, ABG traktor deyilyapti, 3 silindr. Oldi torta ekan, oldi ikkita bo'lani ham tortadigan qilingan. Xullas, ajoyib traktor, olib faqat ishlatish kerak. Holatni ko'rib turibsiz, yangidek desa ham bo'ladi. Ishlab turibdi, faqat olib ishlatish kerak. Xo'p, narxi anchagina qimmat. 126 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, buni kam bor kelishtirib beriladi. Faqat realni oladigan xaridor kerak. Marhamat do'stlar, qiziqadiganlar bo'lsa, ekrandagi nomerlarga, egalariga aloqaga chiqing, savdolashib ko'ring. Marhamat. Navbatdagi sotiladigan traktorni ko'rsatib o'tamiz. Ishlab chiqarilgan yili 1994-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu traktor. Holatini ko'rib turibsiz, yaxshi o'zingiz baho berishingiz mumkin. Belarus 80. Xo'p, Samarqand, Oqdaryo debdi. Oqdaryo tomon Qoratut qishlog'ida turibdi. Puliglari bor, qo'shib beriladi. Xullas, qolgan qo'shimcha ma'lumotlarni ekrandagi telefon raqamlari orqali akalarimizdan olishingiz mumkin. Hozir komplekt hamma varianti olmasa 8 million so'm deb aytilmoqda narxlari. Albatta, yana kelishtirib beriladi. Puliglari bor. Xullas, ekranda nomerlar, aloqaga chiqing, qo'shimcha ma'lumotlarni oling, savdolashib ko'ring. Marhamat. Do'stlar, davom etamiz. MTZ 80 ishqibozlari uchun yili 1993-yilda ishlab chiqarilgan MTZ 80. Hozirda Samarqand tumanida ekan. Xo'p, traktorning holati a'lo darajada, ishga tayyor, faqat olib ishlatasiz. Yilini aytdik, 93-yil, nahadu holatda. Holatni ko'rib o'zingiz baho berishingiz mumkin. Balon holatda, balonlarning holati yaxshi, xullas hali ancha yuradi. Motor korobkasida xarajat yo'q deyilibdi, olib haydash kerak, faqat ishlatish kerak. Narxi 50 million so'm deb aytilmoqda egalari tomonidan. Albatta, narxlarni kelishtirsa bo'ladi, faqat realni oladigan xaridor kerak. Do'stlar, ekranda egalarining nomeri aloqaga chiqing, savdolashib ko'ring. Marhamat. Davom etamiz do'stlar, navbatdagi sotiladigan KAZ-700 ajoyib qishloq xo'jaligi texnikasi yili 1993-yilda ishlab chiqarilgan ekan, hozirda Samarqand shahrida ishlab turibdi, soz holatda deyilibdi, olib faqat ishlatish kerak, balonlarni ham holati yaxshi, ishga tayyor, faqat olib ishlatish kerak. Do'stlar, ushbu texnikani narxi egalari tomonidan 78 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, buni ham kam bor kelishtirib beriladi, faqat realni oladigan xaridor kerak do'stlar. Iltimos, quruqdan quruqqa qo'ng'iroq qilib egalarini bezovta qilmang, faqat realni olmoqchi bo'lganlar qo'ng'iroq qilsin. Ayniqsa mana shu kechda bemahal vaqtlari qo'ng'iroq qilmang. Marhamat do'stlar, qiziqadiganlar uchun ekranda nomerlar, aloqaga chiqib savdolashib ko'ring. Davom etamiz, navbatdagi sotiladigan buldozer. Holatini ko'rib turibsiz, sastayani yaxshi. Hozirda Samarqand viloyati Jomboy tumanida ekan. ChTZ 130 markali buldozer yili 1990-yilda ishlab chiqarilgan, yaqindagina to'liq remontdan chiqqan, aybi yo'q, kelib ko'rib, dokumentlari bor. Xullas, haydab ko'rib keyin olishingiz ham mumkin. Xullas, ishga tayyor, narxi egalari tomonidan 105 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, buni ham kam bor kelishtirib beriladi. Marhamat, ekranda nomerlar, egalari bilan aloqaga chiqing, savdolashib ko'rishingiz mumkin. Marhamat. Davom etamiz do'stlar, TTZ ishqibozlari uchun Belarus TTZ 80. Xo'p, yili 2014-yilda ishlab chiqarilgan ekan, Samarqand viloyati Ishtixon tumanida hozirda. Xullas, narxini kami bor kelishtirib beriladi, siroshni sotiladi. Holatini ko'rib turibsiz, yaxshi, balonlarning holati ham yangidek, xullas olib faqat ishlash kerak. Narxi egalari tomonidan 45 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, narxlar boshida aytganimizdek kelishtirib beriladi, puli zarurligi uchun sotilmoqda. Do'stlar, qiziqadigan, realni oladigan xaridorlar bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqing, savdolashib ko'ring. Marhamat do'stlar.